Jahon tarixi 3-bobni yakunlabmiz, 4-bobga kelib qolibmiz. Yevropada markazlashgan davlatlarning tashkil topishi. 22-mavzu Fransiyada markazlashgan davlatning tashkil topishi. Qirol hokimiyati. Avvalgi g'arbiy Frank qirolligi bir-biridan mustaqil, katta-kichik o'nlab knyazliklarga bo'linib ketadi. Knyazliklar merosga qoldirilganida yana bo'linar, sulolaviy nikohlar natijasida qo'ldan-qo'lga o'tardi. Qirolning shaxsiy yer-mulklari domeni shimolda Parijdan janubda Orleanga qadar joylashgan edi. Normandiya, Burgundiya, Bretan, Akvitaniya gersoglarining har biri qirolga nisbatan ko'proq hudud va aholiga ega edilar. Qirol domenida esa unga bo'ysunmagan feodallar mustahkam qal'alar qurib joylashib olgan edilar. Domen lotincha dominium mulk, qirol, gersog, graf va baronlarning qaram dehqonlar mehnati bilan ishlanadigan yer mulklari. Qirol Lyudovik olti 12-asr boshlaridan o'z domenida tartib o'rnatishga harakat qila boshlaydi. Qirol o'zboshimcha baronlar qal'alarini buzib, ularni bo'ysundiradi. U Burj va Sans shaharlarini o'z yer mulkiga qo'shib oladi. Lyudovik oltining omadi yurishib, o'g'lini Akvitaniya gersogining yagona merosxo'riga uylantirishi qirollik yerlarini yanada kengaytiradi. Viloyatlar o'rtasida mehnat taqsimoti. Fransiyada 10-11 asrlarda qishloq xo'jaligining, hunarmandchilik va savdoning o'sishi boshlanadi. 12-asrdan boshlab yangi o'zlashtirilgan yerlarda dehqonlar qaramligi bekor qilinib, soliqlarning bir qismi pul bilan to'lanadigan bo'ladi. Natijada dehqonlar yetishtirgan mahsulotlarning ma'lum qismini bozorga sotish uchun chiqaradi. Fransiyada feodallar o'z yerlarini dehqonlarga merosiy ijaraga bera boshlaydilar. Bu tadbir dehqonning yerga munosabatini ijobiy tomonga o'zgartiradi. Viloyatlar orasida mehnat taqsimoti boshlanib, Normandiya temir tuz ishlab chiqarish, ot va qoramol yetishtirishga, Shampan va Burgundiya esa vinochilik, zig'ir tolasidan sut to'qishga, Flandriya jundan matolar ishlab chiqarishga ixtisoslashib boradi. Savdogarlar bu mahsulotlarni Shampan yarmarkasiga olib borardi va ushbu mahsulotlar butun mamlakatga tarqalardi. Parij Fransiyaning eng katta hunarmandchilik va savdo-sotiq markazi bo'lib qoldi. Mehnat taqsimotining o'sib borishi sababli viloyatlarning o'z holicha yashashi tugadi. Savdo-sotiq ularni bir-biriga bog'lab qo'ydi. Viloyatlar orasidagi iqtisodiy aloqalarni rivojlantirish ehtiyojlari feodal tarqoqlikni tugatishni taqozo etardi. Viloyatlar o'rtasidagi mehnat taqsimoti har bir viloyatning ishlab chiqarishning u yoki bu sohasiga ixtisoslashuvidir. Mamlakatni birlashtirish uchun kurash. Shaharlar yuksalishi bilan yangi ijtimoiy tabaqa, shaharliklar soni ko'paya boradi. Shaharliklar tabaqasi esa feodallar o'zboshimchaligini cheklaydigan kuchli qirol hokimiyati tarafdori edi. Qirolni shuningdek mayda va o'rta feodallar ham qo'llagan. Ular kuchli qirol hokimiyati o'zlarini graflar, gersoglar tazyiqidan xalos etishga umid bog'laganlar. Ushbu vaziyatda markazlashtirish jarayoniga faqat yirik diniy va dunyoviy feodallargina qarshi bo'lishgan. Fransiya qiroli Filip II, Angliya qiroli Ioan bilan inglizlarning Normandiyadagi mulklari uchun kurash boshlaydi. Ingliz tojining marvaridi hisoblangan Normandiya 13-asr boshlarida qaytarib olinadi. Tez orada qirol mulklariga mamlakat janubidagi Tuluza grafligi ham qaytariladi. Natijada qirol Fransiyadagi eng kuchli feodalga aylanadi. Qirol mulklarining kengayishi, umumdavlat boshqaruv tashkilotlari, qirol kengashi, oliy sud va moliya boshqarmasining tuzilishi bilan yakunlanadi.
Lyudovik IX qirol yerlaridagi feodal urushlarni taqiqlaydi. Qirol zarb ettirgan oltin va kumush tangalar Fransiyaning barcha viloyatlarida o'tishi huquqi belgilanadi. Natijada mamlakatda gersog va graflar zarb etadigan 40 xil pul asta-sekin surib qo'yiladi. Bu tadbir savdo-sotiqni ham yuksaltiradi. Shu tariqa Fransiya markazlashgan davlatga aylandi. Qirol hokimiyati mamlakatning butun hududini o'ziga bo'ysundirdi. Markazlashgan qirol hokimiyati mamlakat barcha hududining yagona qirol hokimiyatiga itoat etishidir. Bugungi mavzumiz Fransiya mavzusi shulardan iborat edi. Sizlarga manfaatli bo'ldi degan umiddamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Darslarimiz yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'lishni unutmang.